Har doim xaridorlarni o'ylaydigan Carolina Shop'da yana aksiyalar. Bombasi, qaranglar. Mana shu ko'rib turgan futbolkalarni barchasini, bu yoqdagi shalvar, losinalar, hammasini, barchasini, shalvarlarni sizlarga 50 ming so'mdan narxlarini chiqardik. Mazza qilib xarid qilsanglar bo'ladi. Sifati zo'r. Bu yoqdagi tovarlar hammasi, рубашка lar, shalvarlar, shimlar, bu yoqdagilar 70 ming so'mdan, qaranglar. Mana shu qator oxirigacha 70 mingdan futbolka deysizmi, barchasi. Tepadagi koftalarimiz esa 100 ming so'mdan boshlanadi. Mana boshidagilar 100 ming so'mdan, mana shunaqalar. Bu yog'i ketdi 130, 120, 150, 190 ming so'mgacha. Do'konimizda shunaqa необычный shimlarga ham uchratasizlar, xudo xohlasa. 200 ming so'mdan narxlari, qaranglar, toshli variant. Yangi partiyada kelgan shimlarimiz, qaranglar, вообще zo'r. Bular narxlari 200, 210, 190, 180, shunaqa narxlarda hammasi. Sifatiga o'zinglar bitta bitta ko'rib baho berasizlar, qaranglar. Вообще zo'r narx. Pekin фабричный mana shunaqa коробка dokumentli тапочка larimiz keldi, шлёпка larimiz. Bularni barchasi 100 ming so'mdan. Bu yoqdagi коробка li балетка larimiz esa atiga 80 ming so'mdan, qaranglar. Sizlarga kiyadigan, sifati zo'r, ma'qul bo'ladigan tovarlarni скидка da qo'ydik. Barchasi, ko'ringlar, sumkalar ham 80 ming hattoki. Mana shunaqa 200 ming, 220 mingdan sotilayotgan batilyonlarimizda barchasini, qaranglar, 150 ming so'mga tushirib qo'ydik. Sifati вообще zo'r. Qaranglar, необычный modellar hammasi. Bahorgi bular hammasi. Xullas, bu tomonda, mana shu tomonda barchasi shundoq kelasiz 150 ming so'mdan hammasi. Xullas, hurmatli xaridorlar, gapirsam gap tugamaydi. Mana ko'ringlar, o'zinglar kelib baho berasizlar. Bu yoqda hali videoga olinadigan tovarlar ham juda ham ko'p. Mana ololmadik, успеть qilmaymiz. O'zinglar kelib baho berasizlar. Обувь larni ham qaranglar, sifati zo'rlarigacha olib kelib qo'yganmiz. Hammasi zo'r. Hammanglarni do'konimizda kutib qolamiz. Kommentariyada o'z fikrlarini qoldiringlar. Xursand bo'lamiz. Hammanglarni kutib qolamiz.